Assalomu alaykum akalar, agar mobodo birontalari ishqvoz bo'lib, avvalda olib kelgan bo'lsalaring, Yepammi, Besharig'mi, Oltiariqmi, Sirdaryomi, Buxoromi, Samarqandmi, Buxoromi, Toshkentmi, qatdan bo'lsa olib kelgan bo'lsalaring, Yangi Chorsi juma masjidi oldida kelaverasiz 91li 150 80 89 5 ta 6 ta garantiyasi bilan qo'yadi deyishdi. Labzlarga ishona oldim. Moda. Mana. Moda. Ishqvozda bo'lsa bitta ko'rib qo'yaverasiz mana. Bismillahirrahmanirrahim. Mana akalar, moda. Ko'rib qo'yinglar mana. 5 ta 6 ta qo'yar ekan garantiyasi bilan. Ye, ko'kragini nima qilgan ekan ko'kragini? Ko'p ko'rganmikan? O'n qarang ko'kragini. O'n qarang. Oz ko'rib qoldim. Ko'p. Yo. Yo, bu maqtishkili. Yo, yo. Yopishibdi. Yopishibdi xolos. Ishtima qilmayapti. Yopishibdi mana. Men hozir menda qildim. Mana otabijon zo'ri. Ishqvozlarga 4 ta, 5 ta shuni solar ekan, aylantir tashlaydi deyishdi. Xo'p bo'lardi. Nariyam va Erkin qo'ydi. Erkin aka deni ko'rdim, u Erkin aka 5 ta olganman, u ko'rdim, buni ko'rdim deyapti-da, men garantiya beraman, Lubay shaharga chiqib. Lubay Amerika, Germaniya, Fransiya, Italiyaga ketib boraman, samolyotga bilet olib, o'ynamasa qaytib kelaman. Agar o'ynasa biletimni to'laydi, aytdi. Videolar muomalalar qilsa, bitta obuna bo'lib, lakka bosoringlar.